Mana, aziz obunachilarim, bizlar shunday xolachistonlarimiz ham kelgan. Ya'ni bo'ylari uzun, ajoyib ishlangan. Bularimiz 54 dan 60 gacha bor razmeri. Ya'ni men hozir 54 ni kiyganman. Bemalol 54 kiygan ham bo'ladi. Sho'rlar so'z degan tushib bularni qarshi. Cho'ntaklari bor. Cho'ntakimda ham shuning аккуратный etib qosh qo'yilgan. Bo'ylari ajoyib turadi. Bularimiz narxi 150 ming so'm. Layk bosib, подписка bo'lib kelgan obunachilarimiz 140 ming so'mdan atib beramiz. Buni цвет lari ko'p. Hozir men kiygan yashil цвет im, keyin mening коричневый цвет i, choco, фиолетовый цвет i, болотный yashil цвет i, dim qo'sha ko'rinadi. Keyin йодовый цвет. Йодовый цвет. Narxi 150. Layk bosib, подписка bo'lib kelgan obunachilarga 140 ming so'mdan aytib beramiz. 54 dan 60 gacha razmer bor. 140 ming so'm beramiz.